Agar ona joningizni o'ti dimlanayotgan bo'lsa, bilaman qanday narsaligini. Ham ichi qotayotgan bo'lsa. Birodarlar, eshitib qo'yinglar, o'tingiz dimlandimi, ichingiz qotadi. Ham ichingizni surish uchun, ham o'tingizni yaxshilash uchun, safronni chiqarib tashlash uchun bitta narsa bor. Dilmurod aka, ustozim, tabib maslahat. Qarang, 3 litrlik suvda olasiz, qaynoq suv bo'lsin. 1.5 qoshiq ekstra tuz soling. Yodlangan tuzda xullas, tushundingizmi? Aralashtiring. Undan keyin iligandan keyin nima qiling? To'q qoringa 100 grammdan ichib boshlaysiz. Maqsad nima? Hammasini ichishga harakat qiling. Har 15 minutga 100 grammdan. Maqsad qusib qo'yish. Ham bu yerdan qusasiz, ham ichingiz ketadi. Qarang, ichkaridagi safro, ya'ni jelch chiqib ketadi. Dimlar hammasi chiqib ketadi. Shunaqangi ichingiz ketadi. Maza qilib yuborasiz, bor-ku. Tushundingizmi? 2-3 marta takrorlang. 40 yildan beri ichingiz qotayotgan bo'lsa, hammasi xudoning xohishi bilan yaxshi bo'lib ketadi. Qilib ko'ringlar, bepul-ku, birodarlar.